aqsh markaziy razvedka boshqarmasi direktori mayk pompeoning aytishicha xavfsizlik bilan shug'ullanayotgan davlat idoralari ishini oshkor etish Edward snowden yoki Julian Assange kabi maxfiy hujjatlarni ovoza qilgan odamlarni ko'kka ko'tarish bu idoralar faoliyatiga zarardir boshqarmamiz xorijiy raqiblarimiz dushmanlarimiz terrorchi tashkilotlar sirlarini o'g'irlash bilan shug'ullanadi bundan faxrlanamiz razvedka ma'lumotlarini tahlil qilib muammolar va xavfga to'la bu dunyoda hukumatimizga raqiblarimizning zaif tomonlarini yaxshiroq bilishga yordam beramiz deydi pompeo unga ko'ra markaziy razvedka boshqarmasi va shunga o'xshash idoralar amerikaliklarni himoya qilishda qonun doirasidan chiqmaydi kongress ruxsatsiz bir ish qilmaydi Edward snowden va WikiLeaks asoschisi julian Assange amerika xavfsizligi uchun katta tahdiddir deydi u vikilix raqib razvedka xizmati kabi ishlaydi u o'z tarafdorlarini maxfiy hujjatlarni qo'lga kiritish maqsadida markaziy razvedka boshqarmasiga ishga kirishga ilhomlantirdi Chelsea Manning ana shu tariqa maxfiy ma'lumotni o'g'irladi demokratik mamlakatlar va tashkilotlar yordamiga tayangan holda vikilix asosan aqsh bilan shug'ullanmoqda bu guruhni rossiya kabi mamlakatlar bilan til biriktirib ishlaydigan g'anim razvedkasiga vaqti keldi deydi mayk pompeo uning aytishicha qo'shma shtatlar kiber xavfsizlik bobida hali ancha ishlar qilishi kerak ko'p at... vaqtimizni kattaroq nishonlarni davlatlarga aloqador xizmatlarni aniqlashga sarfladik ammo boshqacharoq usulda ishlaydigan amerikani yo'q qilishni o'ziga maqsad qilib olgan mana shu yangi tahdid bilan ham shug'ullanishimiz kerak deydi amerika bosh razvedkachisi terrorchi guruhlar va g'anim davlatlar internetdan qurol sifatida tobora ko'proq foydalanar ekan amerika kiber xavfsizligini ta'minlash ustuvor vazifa deydi pompeo odil ro'zaliyev vashington